Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Mana bugun biz Eshbek Sattarov mol bozorida, ya'ni qo'y bozorida съёмка qilamiz qo'ldan kelgancha отдельно qilib. Videoni oltin bitta layklar bosingizlar, kanalimizni qo'llab-quvvatlangizlar. Kimda kim yangi bo'lsa, подписаться tugmasini bosib obuna bo'linglar. Mana bu yerda savdo bo'lgan qo'chqor qo'ylardan boshladik. Xo'p. 3500 dan savdo bo'ldi mana. 3,5 danmi? 3500'den savdo bo'ldi. 3500 dan savdo bo'lgan. 3500 so'm savdo shudagi qo'chqor. 20 dona savdo shudagi. Ama boshqa biri olib ketdi. Hamma shiyoh bilan. Hamma shiyoh bilan. Ikki o'zimizlardan. Xo'p, dayja diq qo'chqori kallon. Diq qo'chqori kallon. Dumbosh beni. Dumbosh chiqib kallon. Yana so'ymish. Nechi bo'ldi aka bu qo'zilar, qo'yanolar, qo'chqorlar? 10 ming jekda ama. 10,000 somon. Bunisi-chi? 9 ming. 9,000 somon. Bozor nechi qilyapti bozor? Nechiga do'r qildi? 9 ming. A? Ikkoni 13,600. 8600 so'm har dushanba bozor kadagi. 13,600 bozor. Haqiqat chiqaram chiqaram. Ha, bular necha yashardan bo'lgan? Bular ko'rishi, bular berishi. 4 yashar, 5 yashar. Kattasi 5 yashar, moydasi 4 yashar. 4 sola, 5 sola shidagi. Ha, qo'chqor qo'y 6000 somon deyapti egasi. Bozor nechi qildi bozor? 46 bozor qildi, ha? Chilishash bozor qadagi. 6000 somon. Qo'zilar necha ekan? Qo'zilar nechi pul ekan? Meni olmagan. Birinchisi nechi pul? 2000 ha? Bunisi-chi? 2400, 2000 somon. Kattasi-chi, kattasi? 28 deyapti. Kattasi 28 ha? Dazor 800 kalon. Dazor 200, dazor 400. Ya. Har sesham dumba dora. Bashti dora ina. Ina ish maydash, mayda tara. Ina kalonsha 24 kada istaymiga, nado demiga. 24 qilyapti kattani bermadi. Dayjam hasta. Qarchi dumbador. Nechi puldan ekan aka? 3000. Sahardan beri. To'g'on Ular 3000 deyapti, 8000 so'm. Bozor nechi qildi? Biz shash bozorkada 26 bozor qilyapti. Necha? Taka? 35. Kim 35. Har dushan. 3000 seni. 3500 kalonish, inish 3000. Ha, bozor chankada kalonisha? Kalonda 31 esa o'sha 22 una. 31 22 kada istay. Nadada istay. Mondagi yoshi moda bizan ha? Moda bu 2000 o'sha 1500. Ocha bacha? O. Ocha bacha 10000. Ne 1500. So'zlar. 2000 ha? 10000 somoni. Ishchi ay. Chi bay makida istayku? Kurs bu chanisa dush. Kadomish? G'ispan savdo shintaqa. Qanday? Ardish 44. 4400 so'm har zo'r savdo shidagi. 1200 я? 1200. 2100 meşe. Nechta 2100 deysan? Savdo ku. Mayli güzel. 1700dan ha? Irg'achimi? Bitta qo'chqor, qolgani urg'achi. Bittasi qo'chqor, qolgani irg'achi 1700 dan. 1700 so'm yana. To'rtta? Ha. To'rtta buda. Yaktash chiqaray. Bozor necha qildi bu bozor? 14 dan ham qilyapti. 14 ham qildi ha? Mana. Necha oylik bo'lgan bular? 14 dan ham sotyapmiz. Necha oylik bo'lgan bu? Ko'p o'tga chiqib qolgan. O'tga chiqib qolgan ha? Ha. Alaf xo'rda ishlaydi. O't yeydi. 2400 dan deyapti. Qo'chqormi? Barakat tog'a. Qo'chqor. 1400 so'm. 2400 dan deyapti. Bozor necha qilyapti aka? 2800 bozor kadastr. Hurmatli obunachilar, mana ikkita qo'zini 600 dan bermayapti deyapti. Hozir mana ko'rib turibsizlar. Ikkita yosh qo'zi. Mana bu yoq egasi ekan 600 dan bermabdi. Sangani. Bering ey uni. Qo'zilar nechi pul bo'ldi qo'zilar? Ashmones? Nechi puldan ekan aka? 16. 1600 ha? Bu chiqarma? Sog'liq. Sog'liq. Sog'liq 1600 deyapti. Bu ham sizdan emasmi? Yo'q. Maydash 850. Maydash 700. Yo چند گفتی 800 یا؟ 850. Bu برای ایلی تای شما؟ نه 10000 سامانی بوده معامله داره. چند تا اینجا؟ چند تا داری؟ 20 ta. نمراتان هست؟ چنده؟ 804 42 95 95. 42 95 95 ha? Zang zang parça gelsin. Kasida ma'qul bo'lsa.